Yeterliçe konukma ya ki tecrübege ege bulmasından avtotransport vasitasını başkarış nafakat haydovchi, balki piyodalarning ve başka hareket iştirakçilerinin ham hayatıga xavf soladi. Yakında Chirchiq şehrida sodir etilgan yol transport hodisasi ham ana shunday uquvsizlikdan kelib chiqqani aytilmoqda. Avtomobilni tegishli hujjatlarsiz boshqargan haydovchi keksa yoshdagi fuqaroni urib yuborgan. Eng yomoni haydovchi voqea joyidan qochib ketgan. Shu yilning 22 oktyabr kuni kech soat 19:00larda Chirchiq shahar ichki ishlar bo'limining navbatchilik qismiga Toshkent Chirchiq Chimyon avtomobil yo'lining Chirchiq shahar hududidan o'tgan 33-kilometrida noma'lum transport vositasi 1957-yilda tug'ilgan piyodani urib yuborib, voqea joyidan qochib ketganligi haqidagi xabar kelib tushadi. Xabar olingan zahoti Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ushbu noma'lum avtomashinani hamda noma'lum haydovchini aniqlash bo'yicha qidiruv ishlarini boshlab yuboradi. Ko'plab surishtiruv ishlari hamda ashyoviy dalillar tahlili natijasida voqeani haydovchi 2002-yilda tug'ilgan Chirchiq shahrida yashovchi Muzaffar Amangeldiyev Spark rusumli davlat raqam belgisi 10Z826YA bo'lgan transport vositasida sodir etganligi aniqlandi. Tungi xizmat vaqtini olib borayotgan vaqtimda navbatchilik qismi tomonidan berilgan tezkor xabarga ko'ra Chirchiq shahar transformatorchilar ko'chasida Spark rusumli transport vositasi harakat qatnov qismidagi piyodani urib yuborganligi hamda yo'l transport hodisasi sodir bo'lganligi to'g'risidagi xabar kelib tushdi. Hodisa joyiga yetib borib tezkor surishtiruv ishlarini olib borgan vaqtimizda Spark rusumli avtotransport vositasi haydovchisi MB ismli 2002-yilda tug'ilgan shaxs Chirchiq shahrida istiqomat qiluvchi tomonidan sodir etilganligi aniqlanib, hodisa joyida tezkor qidiruv va surishtiruv ishlari olib borilib, Spark haydovchisi va avtotransport vositasini topib, Chirchiq shahar navbatchilik qismiga olib kelib topshirdik. Hozirda tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Tekshiruvlar jarayonida aniqlanishicha Muzaffarda ushbu transport vositasini boshqarish uchun ishonchnoma ham yo'q ekan. Endilikda u qilmishiga yarasha qonun oldida javob beradi. Shunga yarasha Chirchiqqa qarab yurayotgan paytimda soat primerni soat tungi 7:00larda tun qorong'usida yomg'ir sababli odam urvardi. Yo'l ko'rinmagan sababli. Va o'sha yo'nalishda birinchi yordam ko'rsatib yuborib, keyin voqea joyidan ketib qoldim. Qaganishni na afsusdaman. Boshqa avtotransport egalariga ham maslahat berardimki, ehtiyot yo'q harakat qoidasiga ham to'liq amal qilishlari. Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan Chirchiq shahri Ishonch mahallasida holat yuzasidan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Unda yuqorida sodir etilgan yo'l transport hodisasi kelib chiqish sabablari aytib o'tilib, fuqarolarga yo'llarda harakatlanishda diqqatli bo'lishlari, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlari, ayniqsa yo'l chorrahalarida o'tish yo'llari va svetofor ishoralariga qat'iy amal qilish kerakligi tushuntirildi. Shuningdek, fuqarolardan yo'llarda ehtiyotkor bo'lishi, yo'l qoidalariga amal qilishi qat'iy ta'kidlandi.